Jiguli mashinasi kelib, mashinani tegidan meni tortib olishgan. Tergovchi ham, sudya ham, prokuror ham hech kim yordam bermadi. Biz butun ikkita qiz nogiron bo'lib qoldik. Islomimiz uchun nima bo'lgan? Ko'zimizni ochsak reanimatsiyadamiz. Do'stlari sakrab qolishgan. Umuslimni ubistva qilish niyati bo'lganligi isbot. Qarasam ikkita katta qizni shunda bosib abjag'ini chiqarib ketdi. Ichki ishlar vazirligi xodimlari qilyapti, oliy ma'lumotlining ishi. Hamda boshqatdan tergov qilishlarini iltimos qilganman, lekin birortasida ham javob yo'q. Faqat u bo'yniga qasddan olsagina qamaladi. Bularni yarimta qilib qo'ydi-yu, yo yordam berish yo'q. Lekin siz 20 tonnalik mashinada odam ursangiz, sizni qamamaydi. Qachongacha 34 million aholi qiynaladi? Ukalarini ustidan jinoyat ish ochmaydi. Ya'ni o'zlari prezident maslahatchi bo'lib o'tirgandan keyin. Yo'q, qonun ishlamayapti, yo'q, adolat bo'lmayapti. Qachongacha adolatsizlik bo'ladi? Assalomu alaykum hammaga. Men Muhit va Nodira Baxtiyarovna 1986-yil tug'ilganman. 3 nafar farzandim bor. Boquvchim yo'q. 2019-yili 15-iyun kuni opacham bilan yo'l chetida turgan paytimizda shahar tomondan Jiguli mashinasi kelib, bizaga mashinani uchirib haydab, biza tomonga mashinani qo'yib yubordi. Mashinasi bizning kalamizni urib otib yuborib, mashinasi ustimizga ag'anadi. Mashinani tegidan meni tortib olishgan. Hiç kim yordam bermagan, urgan odam ham uyimdagilar olib borishgan qo'shnilar bilan. Boquvchimizda yo'q, 3 nafar farzandim bor, opachamniki 2ta. Bizani doktorlar kamaz urib ketdimi bularni degan, kamaz tegida qolib ketdimi deyishgan. O'ladi bular deyishgan, hamma narsaga tayyor turinglar deyishgan. Lekin bizaga hiç kim yordam bermadi, juda ham ahvolimiz og'ir edi. Juda ham hamma ko'rgan insonlar hamma achindi, lekin hech kim yordam bergani yo'q. Avvalambor Allohga behisob shukronalar bo'lsin. Shunchalik bolalarimizdan baxtiga qaytarib berdi Xudoyim. Doktorlarning sababchiligi bilan shunchalik tirik qoldik. Uydagilarim qancha qiynalishdi. Urgan odamlar ham, tergovchi ham, sudya ham, prokuror ham hech kim yordam bermadi. Hech kim xavlimizdan xabar olgani yo'q. Bular nima bo'ldi? Nima qo'ydi? Tirik qoldimi? Bular ahvoli nima bo'yapti deb hech kim hech narsa qilgani yo'q. Biz butun ikkita qiz nogiron bo'lib qoldik. Mana hamma joylarimiz sinib, oldi orqa qo'rg'alarim sinib ketgan, o'pkalarim operatsiya bo'ldi, nafas olishlarim yaxshi emas, oyoqlarim sinib ketgan. Biz butun qizlar mana bunaqa nogiron bo'lib qoldik. 3ta bolam bilan. Opachamni ham bolalari bor 2ta. U ham nogiron bo'lib qoldi. Yuzlari operatsiya bo'lib, jag'lari tushib ketdi. Onam ham shuncha akamgila majburlab sudyalar olib ketishdi o'sha kuni qizlarning ahvoli nima demasdan. Qo'llariga kishan taqib shuncha militsiyalar kelib soat 8 da sud qilishib qizlarning ahvoli nima demasdan yopib qo'yishdi. Urgan bolani yonini olishib sudyaga borib uydagilar bunaqa ish ko'rmayin, qizlar o'lim holatda deganda sudyani akasi yuqori lavozimda ishlar ekan, prezidentimizning maslahatchilari ekan, Ulug'bek Muhammadiyev. O'shanda shu sudya Otabek Muhammadiyev, men qo'limdan kelganini qilaman. Hamma narsa meni qo'limda. Men qo'rqmayman, chunki akam yuqori joyda ishlaydi. Menga hamma narsa mumkin deb aytgan ekan. O'shanda akam bunaqa noqonuniy ish ko'rmayin deb aytsalar ham, qo'limdan hamma narsa keladi. Sen hech narsa qila olmaysan. Deb shunaqa deb aytishgan ekan. Biz mana hali ham sog'lig'imizni tikla olmay juda ham qiyin ahvoldamiz, lekin bizga hech kim yordam bermayapti. Assalomu alaykum hammalarga. Men Muhitova Nigora Baxtiyorovna 1982-yilda tug'ilganman. Oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Singlim hozir gapirgan gaplari hammasi rost. Haqiqatdan ham o'sha kuni yo'lning naryo betiga o'tib o'zi 10 minutgina bo'luvdi chiqqanimizga. Haqiqatdan mashina ustimizgacha kelib bosib yog'ini islomimiz uchun nima bo'lgani ko'zimizni ochsak reanimatsiyadamiz.
Xullas, qimirlamaymiz hiç. Allohimga behisob shukr. Ko'zimizni ochdik, to'g'ri. Doktorların yordami bilan shu holatga keldik, juda ham qiynaldik. İki martadan operatsiya bo'ldim. Hech kim yordam bergani yo'q. Sinim hamma gaplari rost. U ham juda ham qiynaldi. Ikkalamiz ham. Hozirgi holatda men operatsiya bo'ldim, mana ikkinchi bora. Yaqinda bo'ldim. Juda ham qiynalyapman, jag'larim og'riyapti hali ham. Narsa yeyishlarim qiyinroq. Oldingidek emas-da. İşte oyog'im sindi, bitta qo'lim sindi. Juda ham qiyin. Hech kimga bunaqa narsani ravo ko'rmayman-u, lekin qonun tarafdan yordam berishsin, xudo xolisi. Assalomu alaykum barchaga. Mening ismim Mukitov Miraziz Baxtiyor o'g'li, 1984-yil tug'ilganman. O'zim oliy ma'lumotli yuristman. Men sizlarga ikkita opamni urib ketgan holat yuzasidan batafsil aytib beraman, chunki bularni o'zi aytib berish uchun sog'lig'i ko'tarmayapti. Men tushuntirish ishlarini ko'rsatib beraman. 2019-yil 15-iyul kuni soat 17:18 atrofida mahallamizning o'ng tarafida ikkalasi turishgan. Lekin mahalla chap tarafidan 120-150 tezlikda Jiguli uchib kelib, bular tarafga mashinani burib, ikkalasini ustiga mashinani qo'yib yuborgan. Mashina haydovchisi hamda do'stlari sakrab qolishgan. Sababi nayez bo'lgani aniq voqea bo'lgan. Agar oddiy DTP bo'lganda haydovchi ham do'stlari ham mashinadan sakrab qolmasdi. Mashina o'zi, ya'ni umuslini ubistva qilish niyati bo'lganligi isbot. Ikkinchidan, mashinani egasi vaqtcha boshqa odam bo'lgan, haydovchi jiyaniga bergan. Endi voqeani qarang. Biz shaxsan o'zimiz mahalladagilar bilan ikkalasini baynisiga olib borganmiz. Lekin shu paytdan boshlab hozirgi kungacha bironta yordam berilgan yo'q. Men shu kunning o'zidayoq ertalabgacha banisida o'tirib, bularni tirik qolish qolmasligi xulosasida o'tirganman. Lekin umid qilib tergovchi yoki prokuratura keladi deb o'yladim, lekin kelmadi. Ertasi kuni ertalabdan men Toshkent tumani prokuraturaga borganman va barcha narsa bo'lgan voqeani aytib berdim, lekin ular nazariga ham ilmadi. Keyin ichki ishlar, uy tuman sudiga ham chiqdim. Ular ham nazariga ilishmadi, borishardi ishdi. Lekin hech kim kelmadi. Keyin shundan boshlab men adolat istab barcha O'zbekistondagi Toshkent tumani, Toshkent viloyati, respublika ichki ishlar, bosh prokuratura, oliy sud, deputat, senatorlar, xotin-qizlar qo'mitasi, televideniya Prezident xalq qabulxonasi, tumandan tortib respublikacha barchasiga onam bilan borganman. Shu kungacha 3000 dan oshiq prezident portaliga ariza yozilgan onam nomidan. O'zlari borib, o'zlari yozganlar. Lekin biron marta ham natija bo'lgan yo'q. Bu isbot. Prezident xalq qabulxonasi 2016-yildan beri ochilgan bo'lsa, biron marta ham fuqaroga yordam berganiga shubham bor. Sababi ikkita ayolni, ya'ni 5ta farzandi bilan tirik yetim bo'lishiga prokuratura ham, ichki ishlar ham, sud ham, deputatlar ham, xalq qabulxonasi ham ochiqchasiga qarab o'tiribdi. Bu yerda prezidentimiz ayollarni ish bilan ta'minlash, ayollarni nazoratga olish farmoni chiqqan bo'lsa ham, rahbarlar tomonidan inobatga olinmayotgan yo'q, ya'ni ochiqchasiga zulm o'tkazmoqda. Keyin oradan ancha vaqt o'tgandan keyin soat kechasi 8 atrofida Sudya Otabek Muhammadiyev va uning yordamchilari kelib, onamni qo'liga kishan taqib sudga olib boraman deydi. Men qarshilik qildim. Soat 8 da, ya'ni ish vaqti 6 da tugasa-yu, siz 8 da onamni qo'liga kishan taqib sud qilasmi desam, xohlagan ishimni qilaman dedi. Mayli dedi, bordik sudga. Sudga borsam, onamga siz vakil bo'lasiz va sudda ishtirok etib, sudni yopamiz tezroq dedi. Men keyin aytdim, janob sudya, qanaqa qilib siz sud qilasiz? Birinchidan, hali vakil onasi xohlayotdim yo'mi so'raganingiz yo'q. Jabrlanganlar tirikmi, o'likmi hali xulosa chiqarganingiz yo'q. Agar tirik bo'lsa, boshqa modda qo'yasiz. O'lsa, boshqa modda qo'yasiz. Meditsina spravkalarini yig'madingiz. Meditsina xodimlarini chaqirtirmadingiz. Bironta ish qilmasdan turib sud qilasizmi desam, men sud qilaman dedi. Unda dedim, siz
adolatli hukm o'qmaysiz ku desam, xohlagan ishimni qilamanda. Mayli dedik, suv bilan suddan chiqib ketdik, bilganingizni qiling deb. Hamda bizani zo'rlik bilan olib keldingiz deb bayonnomaga yozishlarini iltimos qildim. O'zimda esa nusxasini olib qoldik. Ular bayonnomaga yozdim, yozmadimmi bundan bexabarmiz. Lekin menda zo'rlik bilan olib olgan haqida bayonnomaning hujjati bor. İkincidan, keyin oradan ancha vaqt o'tgandan keyin bizaga pochta orqali xat keldi. Ya'ni sud tugadi, bola oqlandi. Bo'ldi, ish tugadi deyildi. Keyin onamlar boshladi hamma tashkilotlarga borishni. Sayyor qabulladan tortib prezident qabuligacha. Men shaxsan okalariga ham 2019-yil 14-noyabr hamda 9-noyabrlarda okalar bilan uchrashganman. Ya'ni Ulug'bek Muhammadiyev Islom bilan, prezident maslahatchisi bilan. Men u holatda ularni okasi ekanligini bilganim yo'q va batafsil hamma jinoyatlarni ko'rsatib berdim. Shuni Toshkent tumani sudiyasi Muhammadiyev Otabek qilyapti. Nimaga noqonuniy ishni tergovdan prokuraturaga hamda prokuraturadan sudga oldi? Bu hammasi bayonnomaning o'zi soxta-ku. Buni qaytarib yuborishingiz kerak. Boshqatdan ish ko'rsatilish kerak desam, ishlansa qilmaydi deb meni o'shatdan chiqarib yuborishdi. Va yaqin kunlarda ham 2-3 martalab onam ham uchrashdi. Yaqin orada hali 1 oy ham bo'lgan yo'q. Yana ham portalga ariza yozilganimizda onam o'zlari yozganlarda bizaga telefon qildilar. Shaxsan o'zlari Ulug'bek Muhammadiyev o'zlari. Hamda biz men yana bir bor telefonda ularga tushuntirdim voqeani va ular aytdiki, men bu voqeani sizdan birinchi marta eshitib turishim. Bunaqa voqea bo'lishi mumkin emas. Meni ukam yaxshi inson. Va bunaqa narsalarga men ishonmayman dedilar. Keyin men ularga isbot ko'rsatib berdim. Ya'ni shaxsan sizni qabulingizga borganman va sizga bu narsalarni tushuntirganman. Tan olmay zo'rg'a oldilar. Ya'ni men hozir boshqa lavozimga o'tganman. Men nima qilay? Sudga aralasha olmayman dedi. To'g'ri, sudga hech kim aralasha olmaydi, hech kim aralashishga ham haqqi yo'q. Lekin o'sha paytda jinoyat bo'lgan paytda ular prezident maslahatchi lavozimida o'tirgan. Bironta tashkilot ukalarini ustidan jinoyat ish ochmaydi. Ya'ni o'zlari prezident maslahatchi bo'lib o'tirgandan keyin. Onamlar ichki ishlar generali, bosh prokuror generali, oliy sudga ham kirganda raislariga. Hammasi yuzlarini ya'ni jilmayib qo'yishdi. Ya'ni bu ish faqat sud orqali ko'riladi. Lekin qanaqa qilib sud orqali ko'rilishi mumkin? Ya'ni ichki ishlar xodimini soxta deyalasini prokuraturani soxta deyalasini to'ldirgan sud ko'radimi yoki ichki ishlar deyalarini boshqatdan qiladimi yoki prezident maslahatchidan qo'rqib qilishadimi? Mani o'zim shaxsiy fikrim. Men o'ylayman, yo prezident maslahatchisidan qo'rqib bu tashkilot organlari ishni olib borishni paysalga solishyapti yoki birgalikda bo'lishi mumkin. Sababi o'sha kunni o'zidayoq men tergovchi kech payt kelganda men tushuntirganman tergovchiga, siz bularni jinoyatchi bolalarni zudlik bilan ekspertiza qiling. Chunki bulardan har xil moddani hidi kelmoqda. Dori ham bo'lishi mumkin, giyohvand moddasi bo'lishi ham mumkin, ichib olganlik bo'lishi mumkin. O'sha kuniyoq ekspertiza qiling desam, o'sha kuni ekspertiza qilinmagan. Buni hammasi qog'ozda ko'rsating desam, sudya ham ko'rsatib bermadi. Endi sizga men batafsil tushuntirib bersam, guvohlar ham soat 18 hamda 19 atrofida voqea bo'lgan deyilgan. Mana qog'ozda guvohlarni turibdi. Tasdiqlashgan hamma guvohlar. Mana ham bular ham ko'rsatyapti soatlarini mana 18-19 atrofida. Uni bu guvohlardan shaxsan men o'zim chiqib iltimos qilganimda yo'q, iltimos qilish shart emas. Biz shundoq ko'rgan narsani bo'lgan voqeani aytib yozib beramiz. Lekin hayron qolamiz deyshti. Nimaga siz ukasi bo'lib bizdan xato olasiz? Nega tergovchi o'z vaqtida olmadi kelibdi dedi. Chunki mana qarang, arizani sanasiga qarang. Endi tergov dedigilarni sanasiga qarasangiz, ariza boshqa kuni olingan, o'sha voqea kuni emas. Ana bu bizani respublikadagi tergovning ahvoli. Endi sudyani qarang. Oliy ma'lumotli sudya Otabek Muhammadiyevni qilgan ishini qarang. Mana sudyani qarang. Muhammadiyev Otabekni qilayotgan ishini. Ichki ishlar tergovchisi soat mana 20:00 bo'lgan voqea deb bayonnoma qilgan. Bu bayonnomani Ichki ishlar vazirligi xodimlari qilyapti, oliy ma'lumotlining ishi. Buni prokuratura tasdiqlab sudga jo'natyapti. Sud ham soat 20:00 da bo'lgan deb bu ishni
yo'qotdi. Mashina o'zi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar prokuratura sud organini oqilona ishlamasligini fakt qilib ko'rsatsa bo'ladi. Mani gapimga ishonmasanglar, Toshkent tibbiyotda kamerasi bor. Soat 18 dan oshuvda bo'lgan voqea. Ya'ni o'sha paytda o'zi voqea bo'lib, o'sha paytda ularni kamerasiga tushgan. Mahallamizda ham kameraga tushgan, lekin u kamera bilan Toshkent tibbiyot kamerasini ichki ishlar o'chirgan bo'lishi mumkin. Chunki ular shu ish bilan shug'ullanishgan. Ya'ni bo'lgan voqeani ko'rsatmasdan bo'lmagan voqeani ko'rsatishgan. Mana bu ariza mana 14 noyabr 2019 yil shaxsan Ulug'bek Islomovga berganim tasdiqi to'g'risida ariza mana sayyor qabulda. Ya'ni o'sha kuni sayyor qabulda Tursunbek Xudoybergenov ishtirok etish kerak bo'lgan. Lekin ma'lum sabablarga ko'ra shaxsan o'zlari o'tirgan qabullarda. Men ularning akasi ekanligini bilmasdan shu arizani bergan. Mamamki o'zlari qo'l qo'yganlar. Lekin bu arizani olmadim dedilar. Lekin menda buni nusxasi bor. Olgan olmaganlarni o'zlari biladilar. Mana bu yerga men Ichki ishlar vaziriga ham boshqatdan sud qilishlarini hamda boshqatdan tergov qilishlarini iltimos qilganman, lekin birortasida ham javob yo'q. Prezident portaliga sudni noqonuniy ish qilgan haqida mana shu yerda shuncha ariza yozilgan. Sutni o'ziga bu oddiy bittigina nusxasi. Tasavvur qiling, shuncha ariza yozsangiz ham adolat bo'lmasa, kim ishonadi adolat bo'lishiga? Agar sutga aralashmasalar, akalari, ya'ni Ulug'bek Muhammadiyev, unda sutdan iltimos qilsalar bo'ladi. Ukam ham bo'lsa ham meni yonini olmayman. Adolat sifatida nima chora ko'rsanglar ko'ringlar deb etishlarini so'rayman. Hamda shu narsani sudni telekanallarda ochiq oydin, ya'ni jonli efirda sud bo'lishini tarafdoriman. Chunki bu yerda kulgili holat. Ya'ni siz o yo'lni qaysi tarafidan turishingizdan qat'iy nazar. Agar sizni avtotransport hodisasida urib ketsa, sizni hech qanaqasiga ham jinoyat sifatida ko'rishmaydi. Sababi bizning 266-modda kulgili modda, ya'ni A bandi ham, B bandida ham siz ozodlikka chiqasiz degan joyi bor. Chunki urib ketgan jinoyatchi agar bo'yniga olmasa, u qamalmaydi. Faqat u bo'yniga qasddan olsagina qamaladi. Buni hech qanaqasiga perekvalifikatsiya qilib bo'lmaydi 97-ga deb rahbarlar aytishyapti. Endi tasavvur qiling. Siz oddiy 1 million so'm o'g'irlaysiz ham, yoki birovni oddiy yog'ochni urib qo'ysangiz ham, sizni 5 yildan tortib 15 yilgacha qamaydi. Lekin siz 20 tonnalik mashinada odam ursangiz, sizni qamamaydi. Mana bizni jinoyat kodeksimizning ahvoli. Nima menda yana bitta savol qiziqtiradi. Nima uchun chaqsan bu voqea bo'lmasdan oldin, ya'ni 2016-yil prezident portali ochilgandan beri onam ikkalamiz prezident qabulini so'raymiz. 4 yildan beri, ya'ni bu arizaning soni uchi 5000 taga yaqinlashib qolgan bo'lishi mumkin. Nima uchun oddiy fuqaro prezident qabuliga kira olmaydi? Osha savol meni juda qiziqtiradi. Nima uchun? Yo prezident qabuliga kirgiziladigan tashkilot yo'qmi yoki oddiy fuqaroning kirishiga rahbarlar qarshilik qilmoqdami? Nima sababdan? Chunki men oliy ma'lumotli bo'lsam ham, meni ishga olishmagan. Shu masalada ham ko'targanimda meni nazarga ilishmagan. Chunki men aytganman, bunaqada oliy ma'lumotli ishga olmasanglar, kim ishlaydi rahbarlik lavozimida? Sababi oddiy insonni farzandi bo'lganim uchunmi? To'g'ri, men sudya yoki prokuror bolasi emasman. O'qishni o'z yoqish taylab qo'yishadigan. Lekin oddiy insonni bolasiman. Lekin ishlaymansam qonuniy ishlayman. Sababi ishi o'zi yo'q. Qonuniy oddiy odam borsa bular hech narsa ishlamaydi, lekin mana bunaqa ish qilishadi. Akasi bor ekan. Shuning uchun men barcha xalqdan yordam so'rayman 34 million aholidan. Hech kim DTP bo'lmaydi deb kafolat bera olmaydi. Lekin DTPni bunday darajada bo'lishi bu jinoyat kodeksining 97-modda hamda mashinada 2-3 odam bo'lgani tasdiqini topgan. Bular esa bir kishi qildi degan. Ya'ni jinoyat guruhini yashirgan. Nima sababdan? Maqsad nima? Tuman prokurorini, ichki ishlarni, respublikani, sudni yoki shu akasini nima maqsadi? Shu maqsadini so'ramoqchiman. Agar gapim qonuniyligini yoki meni noqonuniy gapirganimmi, shaxsan o'zlari tilingizda chiqib gapirsinlar, ishonamiz oddiy fuqaro sifatida. Ya'ni 34 million aholi. Qachongacha 34 million aholi qiynaladi? Qachongacha adolatsizlik bo'ladi? Men bu narsani 2020 yil mart oyida ham munosabat ko'rsatuvida aytganman. Lekin jonli efirda shu ko'rsatuvda aytib videorolikim chiqqan bo'lsa ham, salkam 10 million aholi ko'rgan bo'lsa ham, lekin buni natijasi bo'lmadi.
Uşanga hayran kaldım. Lekin xalq qabulxonasiga borganimda ham, bosh prokuraturaga borganimda ham siz adolatli narsani gapirdingiz. Lekin adolatga erisha olmaysiz deyishdim. Shunga qoyil qolmayman. Shuning uchun bu ishda faqat bizga prezidentimiz yordam beradilar. Ya'ni shaxsan o'zlari nazoratga olib, shaxsan o'zlarini qabulini so'rayman. Shaxsan o'zlari shu ish bilan shug'ullansalar, bizda adolat bo'ladi. Aks holda adolat bo'lmaydi. Men qaysi sud ko'rishdan qat'iy nazar. Chunki akalari bu lavozimda o'tirar ekan, qarshilik qilsa qilmasalar, ularni familiyasini o'zi yetib ortadi rahbarlar uchun. Chunki men ham yuristman, men bu narsani juda yaxshi tushunaman. Qarg'a qarg'ani ko'zdan cho'qimaydi. Sudni ko'rsatayotgan paytda, ya'ni ukalar Muhammadiyev, Otabek sudda Mamatga yozotganini qarang. Toshkent tuman sudining raisi vaqtincha boshqaruvchisiman deyapti. Ya'ni o'zlarini rais qilib ko'rsatyaptilar. Lekin Toshkent tumaniga borsam, u yerda boshqa inson men shuncha yildan beri rais bo'lib o'tiribman deyapti. Tushunmadim. Toshkent tumanida jinoyat ishida ikkita rais bo'ladimi? Bizada. Gapim shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar. Men muhit va mamlakat yoshim 60 ta. Men hammaga murojaat qilayotganim, meni 1 yil oldin 2 ta qizimni, bitta oiladan 2 ta qizimni urib abjag'ini chiqarib ketdi. Mashina anaqa qarama-qarshi kelib, chetda turgan odamni, chetda turishga ham odam qo'rqib qoldi, qayerda turishini ham bilmay qoldi. Avtobus kutishyotdi, chetda turishdi. Shunda uzoqdan uchirib kelib, 180 mi, 170 mi, xudo biladi. Nechta guvohlar hammasi yetishdi. Unaqa samolyotga o'xshab uchib keldi haligi, deb nechta guvohlar yetishdi. Shunaqangi mashinani ovozidan, vajohatidan shunaqangi chiyillab kelib gurs etib urildi. Hammamiz otilib chiqsak, hammasi voy anta ikkita qizni dabdalasini chiqarib tashladi deb etishdi. Borsa ikkala qiz mashinani tegdi yotibdi de. Mana bu yerda qo'shnilar hammasi yugurib etishdi. Voy, o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Ani qo'shnimi kelini ham, onasi ham shuni navaralarimga qarab turdim, esim chiqib ketdi. Navaralarimni qidirib yuribman. Men navaralarimni bosib oldi deb o'yladim dedi. Qarasam ikkita katta qizni shunda bosib abjag'ini chiqarib ketdi. Hamma qo'shnilar etdi. Butun olaman to'lib ketgan. Biroq rasmga o'yatdi, biroq tomosha qilib biro qo'ldan kelgancha chiqib, biro yordam beraman deb. Mashinani zo'rga xo'jayinim hammamiz ko'tarishib, erkaklar ko'tarishib mashinani anaqa qilishdi. Nariyaqa otib yuborishib, qizlarni tortib olishdi. Abjag'i chiqib ketgan, oyoqlari sinib ketgan. Men kinolarda ko'rganman unaqa oyoq singanlarni. Lekin men bularni hayotda men buni o'zimni boshimga shunaqa tushganini endi birinchi marta ko'rishim. Oyoqlari sinib ketgan, ularni hech kim tirik qoladi demadi. Hamma o'ldi deb qo'shnilar ham aytdi, bo'ldi, bular tamom bo'ldi, endi harakatingizni qilinglar dedi. Shunda ham Xudodan so'rab, ikkita qizi banisiga chop ketdik biz. Ikkita mashinada, ko'chaning mashinalari qo'shnilar yordam berib, ikkita mashinada olib borib banisiga o'zimizga yaqin bo'lgani uchun tashmi yengi tashmiga yotqizdik, reanimatsiyaga olib kiritib, xullas bular bilan kurashib, men bular ikkita qizimni endi ahvolini ko'rsangiz, bittasida 3 ta bola, bittasida 2 ta bola. 5 ta bola. Ikkalasini boquvchisi yo'q. O'zlaridan 2 ta yana o'zlari bilan qo'shilgan 7 ta jonni men qanaqa boqaman endi bularni? Bularni yarimta qilib qo'ydi-yu. Yo yordam berish yo'q. Men yo bu urgan odamlar yordam bergan yo'q. Yo bu sudyalarning ahvolini qarang. Bittasi ham yordam berishni bilmaydi. Men murojaat qilmagan joyim qolmadi. Men rahbarlarning hammasiga bordim. Hammasiga bordim, hammasiga uchrashdim, hammasini oldiga borib yalindim, yolvordim. Qo'limda haqiqiy dalillar, o'zimni so'zim bilan, lekin bittasi ham menga yordam bergan. Xan deb qo'limdan oladi, haligini aytgan gaplarimni, qo'limdagi qog'ozlarni ko'rib, haligi og'zim bilan aytganimni eshitib, boshlarini qimirlatishadi. Voy, rosa og'ir bo'pti. Voy, xola, sizga rosa qiyin bo'pti. Bitta oiladan 2 ta qiz majbur qilib qo'yishibdi, deydi-da, lekin yordam berishni bilmaydi. Bo'ldi, yordam beramiz deydi og'zaki ekan. Bittim, yo'q qonun ishlamayapti, yo'q adolat bo'lmayapti. Prezidentimiz qanaqa kuyib pishib gapirayapti televizorda. Bu qanaqa adolat bo'lmasa bo'lmaydi, men sudyalarni o'zim tekshiraman deganlar. Bilmayman, men yozayotgan bu arizalarni 2000 tadan ham oshib ketdi. Salkam 3000 tagiga ham yaqinlashib qoldi, agar undan ham ko'p bo'lmasa. Lekin bittasi ham natija bo'lmayapti. Endi keyin bilsak, bu sudyalar meni bu Toshkent tumanida sudyalarni ko'rsangiz, ular atrofiga prokurorlarni, tergovchilarni hammasini yig'ib olishib, o'zlari qonun chiqarib olishibdi.
o'zlarining qonuni bor ekan. Bu O'zbekiston Respublikasining qonuniga itoat qilishmaydimi? Men tushunmadim. O'zbekiston Respublikasida qonun bitta bo'ladi. Ular o'zlaricha qonun qilib olishdi Toshkent tumanidagilar. Ani Otabek sudya Otabek Muhammadiyev nimaga bu anaqa bizani ishtiroksiz, qizlarni ishtiroksiz o'zida o'zi sud qilardilar. Hiç kimden soruşuyor. Bir gün her balisiye kıvırardı. Kızla operasyon buldu. Ayağı sınıyordu. Buna gapıramı yaptı. Cahları çüp getken. Başarı paça yapıp getken. Burnu yok. Ağzımla gapıramıydı anı bitti kızım. Anı kızım içten bütün suyu adamzattan hiç de suyu yapısı hemen sınıp getken. İş anasını. Bu ya da kov anakasından, opkasından 4 litre su aldık. Doktorla 4 litre su alıştı. Kuraşçı beçerele. Yakşı doktorlayan bu arayken. Avalan var. Kudagi bir hesap şükür kılaman. Allah'ın bulanı tırıltırıp ap kaldılar. Kaganı ki doktorla kuraştı. Uzun indi kur arası. Bitti aileden iki de balanı indi iki de kızı ahvalı. Sapa sap kızlarım bence nagran kıp koydu ya bile. Indi indemi yürürüş adı mı? Yo yardan berişiyor. Yo ki bu mesela kanun işlemesi. O oynayıp kulüp yürür adı mı? Urgen bile. Sudyalar onu yanına alışıp attı. Kimi buladı sudyaga ula? Ukası mı? Ciğerli mi? Kimi buladı? Yo karımdaşı mı? Yo baş otan vallama. Bu anaka kılışken mi ben bilmiyim ya korrupsiya aralaşken mi bitti. Ne mi ki bu anaka ulanı yanına alır. Cebirlen geldi yığılıp sıktıp mecbur bu kavuradım. Bu en işki yaraksız bu kaldı. Bu anı uzlarını, ballarını kim bakadı indi? Kim bakadı ballarını, uzlarını? Kanaka bakım ama uzun bitti adlı bir 60'dan aşken bir pensiyoner bulsam. Hocayenim uzlarıyım, ulayım invalidle. 3 metre operası bu gelle. Ulanı uzlarıyım bitti invalidip anaka husalanadı. Ulayım bitti adlı pensiyoner. Erzim edilen 200 milyon alırlar pensiye. Yani kim şu ahval? Bu ne buladı? Bu bulan yetişti canlı bak buladı mı? Ben düşünmedim hiç. Ben prezidentimiz aldığı kiremendim. Ver bir kuraş vuramen kiremen kuda kalısı. Kirsem kuda kalısı. Ben şimdiden hemen et vermek şeydim. Ben şimdiden hemen koruyayım bana. Rehberle hemen. Hiç kıyısı ben yardım vermedim. Ben varmadan cayım kalmadı. Peşti hemen vardım. Bir de prezidentimiz aldığı kiremeyeyim ben. Prezidentimiz hürmetli, prezidentimizden aldığı kırsam hemen et verirdim. Ben hemen rehberle aldığı kırdım. Kırmagan cayım, kırmagan eşiğim kalmadı. Yığılıpam vardım, yalınıpam vardım, yalvarıpam vardım. Menge yardım veriyle, bu adalet bulsun, kanun işlesin. Nege buna kadar kuruşadı bu? Hemen ispatı buna. Bana hemen, ana kadar var, hemen hüccetle var. Bana yazgın hatlarım, bu hüccetle, bu ana delille hemen ispatı bile var. Koşnile bana geldi. Trigo hamesi etişti. Kaçan etsiz, haklıgen peytizdi. Baramızda haklıgen peytizdi. Bize yaz bir aramızda, oz gözümüz bile kurdu gidi vardı. Bula hamesi trigo kalmıyordu gen. Tanım, Kudanın özü rahmi geldi mi? Bula ballarına baktı gibi. Bizeri baktığımız gibi aman kalıştı Kudaya şükür. Allah'ımda şükür kılama, bir hesap şükür kılama. Lekin ben düşünmedim, bu sudya Otabek Muhammadiyev'i nege bu münaka işle kılarken, bu yardan veriş onu ge, cebirlengen yardan veriş onu ge, ayıp dar yanına aladı desek, bunu akası borakken, o Uluğbek Muhammadiyev degen. Anaka prezidentimizden maslahatçısı eken. Uşa maslahatçısından hamma korkup, bunda koliga aladı, buldu buldu, hali yardan veremize deydi, hücretlerini aladı, arizalarını, şikayetlerini aladı. Ki aradan 10 gündeyken bari havar alamansın, yok hala bize bunu ana kımiyemize deydi. Demek ki ona kımiy yaptı desek, kegin bilsek, ne iştahsı etti, silahını çıktı, ana kıyla otmuydu, silahını koliyle keldi. Ulan okası var, Uluğbek Muhammadiyev degen. Uşa daim ulan yanına aladı. Uşan şey rehberlik hamesi, kılıçvat gene kendi, atkas kılıçvat gene kendi. Hamesi demek ki bu atkas kuradı. Menge hiç kim yardım vermeye yaptı. Ne gibi etti kanun işlemi yaptı. Demek ki bu adalet bu mu yaptı desem, o okaları bu ara kendi. Uşan şey bu tümen, Toshkent tümen dege Otabek Muhammadiyev sudya bu haklıgen işini kılar geldi. Bu mesela şunda bitti uyudan iki de kız, mamlaka xorlanıp, cebirlenip, iki kere sağlığını yokatıp, ben bula geçip, lesmi, oy bu doktorlarını, eğer hulasasını koruşsun iş anışmasa, öyle geçtik. Bize de şu iki kelesini, hulasaları, diyeleri, şunu da istoryaları hemen ana kadar türet dedi. Bize Lüboy payet dedi, Hohligen payet dedi, sucele kelisi, bize uşanı biremizi, uşa bilen süt buladı. Usuz süt bu muydu digen. Lekin bile uzda uzun süt kuvardı, yapıkça. Ben ne kadar süt kıldı bilmiyim. Bir günü keliş dedi, ben aldım ki kelişim, benim mecburla op geçişti zorla. Borasız, bormasız bu muydu? Kani bormayı koruyun çıdım, zorla, kudu kişen takkandı, o barıştı beni zorla. Ben hayran oldum. Etti payla oturun ben oğlum ben vardı hoşlaşıp. Oturun bizi bir saat
Daha 2 saatten bulup gitti. 6'da iş tükense bile 7 değil mi? 7 yarımladı. Peşte 8'ladı. Keyin keleyin de iş dedi. Ne bana kütü olmaz dedim. 2 saatten bu fayla oturumuzda. Yupka keyin oldum. Soğuk kun. Nimege kimi paylaşamaz desem, hazır anı ile kelisin dedi. Bir peyit ulanı maşinelerde, hani hüddü bizemez ulayken anakı bu kaldı. Bu tezkarısı bu kaldı. Halbuki urgen balanı, anasını, atasını anakı zor maşinelerde kestim şimdi kiydirip, çırağıyla kiyindirip op gitti. Bette bizi yığla, memleke kızlarını kanaka anakı kılaman, bulanı yendi, kanaka sağlığını kim tıkla verirdi? Kim tıkla verirdi? Bulanı ballarını kim bakadı? Huda halası, ben huda geçenim birinci. İkinci prezidentimize geçenim. Huda halası şu narsanı, huda halası hamasını anakı verirler. Huda halası yardım verip uzları hakkani doğruluyla huda halası.